Eski hukumatning asosiy bo'g'inlaridan biri bo'lgan Rustam Azimov katta tanaffusdan so'ng ilk marta ommaviy axborot vositalarida chiqish qildi. O'zbekiston axborot agentligiga O'zbek Invest Export Import sug'urta kompaniyasi aksionerlik jamiyati bosh direktori Rustam Azimovning maqolasi chop etildi. Hozir sizga shu video orqali maqolani to'liqligicha taqdim etamiz. Vatanimiz mustaqilligining 30 yillik shodiyonalari, bayram shukuhi hali hamon viloyatlar, shahar va qishloqlarimizda kechayotgan bir paytda oxirgi 30 yil mobaynida mamlakatimizda bo'lgan misli ko'rilmagan o'zgarishlar ko'z oldimdan o'tdi. Ayniqsa oxirgi 5 yil davlatimizning yanada rivojlanib, xalqimiz tinchlik va totuvlikda, barqarorlik va kelajakka ishonch bilan yashayotganini ko'rib, avvalambor Allohga shukrlar aytamiz. Bu dunyoda hamma narsa nisbiy. Atrofga nazar tashlasak, qo'shni mamlakatlarda bo'layotgan notinchlik, beqarorlik, nizo va qarama-qarshiliklarni, qon to'kishlarni, bir millat vakillarining bir-biriga zid bo'lganini ko'rib, yana bir bor davlatimizda hukm surayotgan osoyishta hayot eng katta yutug'imiz va baxtimiz desak to'g'ri bo'ladi. Bu kunlarga yetib kelish oson bo'lmadi albatta. Mustaqillik e'lon qilingan birinchi kunlardagi qiyinchiliklar, respublika omborlarida bir haftaga yetar-yetmas don qolgani yoki neft tanqisligi, bu muammolarni hal etish, ya'ni chet davlatdan sotib olish uchun valyutamiz yo'qligi, undan keyin Toshkentda terroristlar tomonidan sodir etilgan portlashlar, Namangan va boshqa hududlardagi fojiali voqealar, birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimovni O'zbekiston Respublikasi mustaqilligiga asos solgan inson sifatida ko'z oldimizga keltirishimiz tabiiydir. Birinchi prezidentimizning qo'l ostlarida 25 yil ishlash men uchun ham maktab, ham sinov edi. Islom Abdug'aniyevich Karimov o'ta talabchan inson edilar. Lekin ular ushbu talabchanlikni oldin o'zlariga qaratar, keyin qo'l ostida ishlaydiganlardan talab qilar edilar. U insonning qilgan ishlariga muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev juda to'g'ri va adolona baho berdilar. Shu o'rinda bir fikrni aytmoqchiman. Hozirgi kunda dunyoda rasman 200 dan ziyod mustaqil davlat bor. Lekin aslida ko'pchiligining mustaqilligi qog'ozda, ya'ni suniy. Chunki ular siyosiy, iqtisodiy yoki xavfsizlik jihatdan u yoki bu davlatga tobe va afsuski ularning taqdiri o'z poytaxtlarida emas, balki boshqa poytaxtlarda hal etiladi. O'zbekiston ulardan farqli o'laroq 25 yil ichida haqiqiy mustaqillikka ega bo'ldi. Shuni mamnuniyat bilan aytish kerakki, prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev ushbu o'ta tahlikali va murakkab davrda jonajon vatanimiz istiqlolini nafaqat ko'z qorachig'idek asramoqdalar va himoya qilmoqdalar, balki tez sur'atlar bilan har tomonlama mustahkamlab bormoqdalar. Zamon shu bilan birga talablar, mezonlar o'zgarmoqda. Ayniqsa mamlakatimiz siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy hayotida keyingi 5 yilda bo'lgan o'zgarishlarni o'ylaganda odam hayratda qoladi. 2017 yildan boshlab Shavkat Miromonovich Mirziyoyev boshchiliklarida O'zbekistonda keng qamrovli islohotlar boshlangan bo'lsa, mazkur amalga oshirilayotgan islohotlarni faqatgina sanab o'tish o'ziga bir kun kamlik qiladi. Albatta, Islom Abdug'aniyevich to'g'risida ko'p gapirildi va ko'p gapiramiz hali. Bu inson tinch, totuv, barqaror, xalqi baxtli hayot kechiradigan davlatga aylantirdilar. Lekin afsuski bugun Islom Abdug'aniyevich bizni tark etdilar. Shavkat Miromonovich ko'p fazilatlari bor, ko'p xislatlari bor, lekin birinchi o'sha ko'p fazilatlardan birinchi fazilatlar nima deb so'rasalaring, men o'ylaymanki, birinchi fazilatlarni vatanni sevish fazilati. Davlatni rahbari har bitta masalani, bizni buni yurtboshimiz Islom Abdug'aniyevich o'rgatganlar. Bu masalani tegi yetib, keyin aniq qaror berish bu juda muhim va shu nuqtai nazardan Shavkat Miromonovich birinchi galda oddiy odamlarni manfaatlarini o'ylaydilar. Oddiy odamlarni manfaati qay darajada bajarilyapti? Qog'ozda emas, chiroyli shiorlarda emas, amalda. Aytmoqchimanki, Shavkat Miromonovich haqiqiy yurtboshimizni sodiq shogirdi bo'lganlar va bo'lib qolyaptilar. Shavkat Miromonovich yurtboshimizni siyosiy farzandi deb aytsak, menimcha to'g'ri bo'ladi. Shavkat Miromonovich yurtboshimizni siyosiy merosxo'ri deb aytsak ham to'g'ri bo'ladi. O'shaning uchun men shu hukumat vakili sifatida, ijro hokimiyatni vakili sifatida hurmatli senatorlarni hamda deputatlarni
Шавкат Мироманович Мирзиёев зиммаларига Ўзбекистон Республикаси Президенти вазифаси ва вакалатини юклатишди. Даъват қиламан ҳамда шу учун сизларни овоз беришга илтимос қиламан. Раҳмат. Лекин ҳозирги даврда давлат, жамият ҳар кунги ҳаётимизнинг тараққиётига муваффиқ бўлган ва аҳоли фаровонлигини оширишга энг катта омил бўлган ўзгаришларни санаб ўтиш мақсадга муваффиқ деб ўйлайман. Биринчидан, Ўзбекистон демократик жамиятини қуришга киришди. Буни очиқ айтиш керак. Осон қарор бўлмади. Эксперт ва мутахассислар бу қадамни босишнинг вақти ҳали келмади. Сиз ҳам, маҳаллий ҳокимликлар ҳам жуда катта қийинчиликларга дуч келасизлар деб муҳтарам президентимизни бу йўлдан қайтармоқчи бўлишган. Лекин Шавкат Миромонович ўзларининг метин иродалари туфайли жуда тўғри ва доно қарор қабул қилдилар. Чунки демократия бўлмаган давлатда ривожланиш бўлиши жуда қийин. Қопол қилиб айтганда бир қушнинг қаноатларини кесиб ташласангиз, у учмайди. Демократия халқимизнинг қаноатларини кенг ёйиб парвоз қилишга, яъни ижодкорлик, ташаббускорлик ва янгиликка интилишга бўлган хусусиятларга кенг йўл очди. Давлат халқнинг фикри, эътирози, арзи ва такликларини эшитадиган бўлди. Ўзининг сиёсатини халқ нияти, истаги ва умидлар асосида ўрнатишга кенг йўл очилди. Ўтган 5 йил ичида бу бизнинг eng muhim va katta yutug'imiz bo'ldi. Ikkinchidan, iqtisodiy islohotlar jadal rivojlanyapti. Bulardan eng birinchisi valyutaning erkin aylanmasi joriy qilingani bo'lsa, bank tizimi va pul muomalasining erkinlashtirilishi, soliq va soliq yukining keskin kamaytirilishi, xususiy biznesga keng yo'l ochilishi uning asosiy negizidir. Ayniqsa xususiy biznesning qonun himoyasida bo'lishdek ishonchli tizim yaratildi va turli bosim, ma'muriy, rasmiy va norasmiy ta'ziqlardan ozod bo'lganligi bozor iqtisodiyotining rivojiga keng yo'l ochib berdi. Oxirgi yillarda nafaqat O'zbekistonda, qolaversa boshqa davlatlarda amalga oshirilmagan mutlaqo yangi usullar, byudjetdan subsidiya berib arzon uylar qurish, nafaqat tumanlar, qolaversa mahallalardagi mustahkam byudjet mablag'larini belgilash, temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftarini joriy qilish va shu orqali qiynalgan oilalarni, ayollar va yoshlarni ish bilan band qilish va aniq daromadiga ega bo'lishi alohida e'tiborga ega. Shu orqali iqtisodiyotimizga eng katta tahdid keltiradigan ishsizlik muammosiga yechim topish uchun amalga oshirilayotgan siyosat desak to'g'ri bo'ladi. Albatta, bu va boshqa ko'plab yig'ilib qolgan muammolarni faqat o'zimizning chegaralangan manbalar hisobidan to'liq hal qilishning imkoni yo'q. Shuning uchun davlatimiz chetdan qarz olishga majbur. Olingan mablag'lar eng katta to'siq bo'lib turgan masalalarni, jumladan xalqimizni elektr, gaz va ichimlik suvi bilan ta'minlash tizimini yangilashga, shuningdek, eski buzilgan yo'l va ko'priklarni qayta ta'mirlashga hamda yangi yo'llarni qurish, ta'lim va tibbiyot tizimlarini yaxshilash hamda zamonaviy sanoat korxonalarini qurishga ishlatilmoqda. To'g'ri, qarz olmoqda, lekin shu bilan birga iqtisodiyotimiz ham tez sur'atlar bilan o'smoqda. O'sayotgan iqtisodiyot esa mening fikrimcha bu qarzlarni o'z vaqtida to'lashga to'liq imkoniyat beradi. Mazkur islohotlar natijasida pandemiya va o'ta murakkab jahon moliyaviy iqtisodiy inqirozi salbiy oqibatlarining oldi olindi. Iqtisodiyotimiz tiklanib, hozirgi kunda jadal rivojlanmoqda. Buning natijasi o'laroq odamlar ish bilan band. Xalqimizning daromadlari mavjud va aniq. Bu o'z navbatida davlatimizda tinchlik va barqaror rivojlanishning asosiy poydevoridir. Uchinchidan, ta'lim-tarbiya tizimining to'liq isloh qilinishidir. Maktabgacha ta'lim tizimi butunlay qayta qurilib, qamrov darajasi 20%dan 70%gacha oshgani, umumta'lim maktablari tizimining sifat jihatidan o'sishi, oliy o'quv yurtlari soni 2 barobar oshgani, 30 ga yaqin xorijiy nufuzli oliy ta'lim muassasalari respublikamizda o'z filiallarini ochgani, maktab bitiruvchilarining oliy o'quv maskanlariga o'qishga kirishi 9%dan 30%gacha oshgani buning yaqqol dalilidir. Madaniyat, ma'naviyat va sport sohalarida olib borilayotgan islohotlar ham e'tiborga molik. Ikkinchi jahon urushida qozonilgan g'alaba va unda ishtirok etgan o'zbek o'g'lonlari xotirasiga bag'ishlangan g'alaba bog'i, hududlarda, Namanganda ibrat domla majmualari,
Gulistonda O'zbekiston xalq shoiri Halima Xudoyberdiyeva nomidagi maktab, Andijonda xalq shoiri Muhammad Yusuf nomidagi ixtisoslashtirilgan maktabning barpo etilishi, Nukus shahrida Qoraqalpoq adabiyotining so'nmas yulduzi Ibrohim Yusupov nomidagi va shunga o'xshash ko'plab muassasalarning ochilishi yoshlarimizning iqtidorini yanada oshirishga, tarixni mukammal bilish va qalbida vatanga bo'lgan muhabbat tuyg'usini uyg'otishga katta turtki bo'lmoqda. Sportchilarimizning yaqinda Tokioda o'tkazilgan Olimpiya va Paralimpiya o'yinlaridagi betakror yutuqlari hammamizga g'urur va quvonch bag'ishladi. 4-dan, poytaxtimiz Toshkentda shahar va qishloqlarimizda betakror ulkan qurilishlar, obodonlashtirish, yangi yo'llar va ko'priklarning barpo etilishi, mahalla va uzoq qishloqlarda bo'layotgan bunyodkorlik ishlari, yangi O'zbekiston barpo etilayotgani bu quruq shior emas, balki buning negizida xalqning farovonligi yo'lidagi juda katta va tizimli o'zgarishlar ro'y berayotgani o'z tasdig'ini topmoqda. Jumladan, hammani hayratda qoldirgan yangi O'zbekiston milliy bog'ining barpo etilgani va u yerda muhtaram prezidentimizning bayram tantanalarida qilgan ta'sirli, sermazmun nutqlari hamda betakror konsert dasturlari namoyishi xalqimizning mustaqillikka erishish yo'lida boshidan kechirgan qiyinchiliklar va bugungi yorug' kunlarga yetib kelishda olib borilgan ishlarning ko'rsatib berilganligi barchamizda o'zgacha taassurot qoldirdi. 5-dan, sanoat va ishlab chiqarish sohalarida yangi davlat xususiy sherikchilik tizimi yaratilishi, geologiya va bazaviy tarmoqlarning mutlaqo yangi samarali mexanizmlari ishlab chiqilishi buning yaqqol misolidir. Navoiy viloyatida ilk bor quyosh energiyasi asosida ishlaydigan elektr stansiyasi ishga tushishi iqtisodiyotimizning asosi bo'lgan energetika sohasining eng zamonaviy tizimiga o'tishi bo'yicha birinchi va eng muhim qadam bo'ldi. Ko'plab kimyo, gazni qayta ishlash, qurilish materiallari, mashinasozlik, to'qimachilik, farmatsevtika, metallurgiya sanoatidagi yangi zavodlar, elektrostansiyalar, Olmaliqdagi yangi katta konni o'zlashtirish bo'yicha majmuaning ish boshlagani va shunga o'xshash ko'plab yangi loyihalar qurilib, ishga tushgani O'zbekistonda ilg'or texnologiyalar asosida jahon miqyosida raqobatbardosh zamonaviy sanoat tarmoqlarining tez sur'atlar bilan barpo etilishining tasdig'idir. 6-dan, qishloq xo'jaligi sohasidagi islohotlar, klaster tizimining yaratilishi. Bu jarayonda faqat manfaatdor tomonlarning ishtiroki, yerdan oqilona foydalanish, yerga bo'lgan munosabatning o'zgarishi va bundan qishloq aholisi manfaatdor bo'lishi e'tiborga molik islohotdir. Ushbu o'zgarishlar natijasida klaster ishtirokchilari o'zlarini xomashyo tayyorlab, tayyor mahsulot ishlab chiqarib, qo'shimcha qiymat bilan ichki va tashqi bozorda sotmoqdalar va daromadlarini oshirmoqdalar. 7-dan, xavfsizlik, mudofaa va ichki ishlar tizimlaridagi islohotlar e'tiborga sazovor. Huquq targ'ibot tizimining tubdan isloh qilinishi natijasida fuqarolarimiz jinoyatchilikdan ishonchli himoyalanganligi alohida e'tiborga molik. Yaqindagina harbiylarimiz xalqaro armiya 2021 musobaqalarida 2-o'rinni egallaganligi, ko'plab qudratli qurolli kuchlarga ega bo'lgan davlatlardan o'zib ketishi bu sohada olib borilayotgan islohotlarning natijasidir. O'ylaymanki, hozirgi tahlikali davrda bu hammamiz uchun juda muhim va quvonarli voqea. 8-dan va eng muhimlardan biri, o'tgan 5 yil ichida qo'shni davlatlar bilan munosabatlarimiz tubdan ijobiy tomonga o'zgardi. Prezidentimizning tashabbuslari bilan Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasida do'stona, o'zaro manfaatli qo'shnichilik munosabatlari tiklandi. Bu o'z o'rnida siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy hamda xavfsizlik munosabatlarining ijobiy o'zgarishlariga olib keldi. Muhim bir jihatni to'g'ri tushunish kerakki, bu yutuqlar tasodifan bo'lgani yo'q. Bu va boshqa yutuqlarimizning negizida avvalambor yurtboshimizning chuqur o'ylangan siyosatlari va irodalari hamda shu siyosatni kecha-yu kunduz amalga oshirish maqsadida ishlayotgan hukumat a'zolari, hokimliklar va faollar, qolaversa butun xalqimizning fidokorona mehnati turibdi. Qayd etishimiz lozimki, 35 million aholi farovonligini oshirish va hayotini tubdan har tomonlama isloh qilish dasturini ishlab chiqish va boshqarish o'z-o'zidan bo'lmaydi. Bu o'ta og'ir yukni faqat davlatimizda vaziyatni chuqur biladigan, boy bilim va tajribaga ega bo'lgan, irodali va dovyurak, oliy darajadagi tashkilotchilik qobiliyatiga ega milliy lider Shavkat Mirziyoyev matonat bilan o'z zimmalariga olib amalga oshirmoqdalar. Men shuni aytishim kerakki, Shavkat Mirziyoyev oldingi davrda
bosh vazir lavozimida ishlagan paytlarida ham ko'p dolzarb masalalarni o'z zimmalariga olib, ijobiy tomonga hal qilishga harakat qilib kelganlar. Misol uchun paxta hosiliga bevosita shaxsiy mas'ul bo'lishlariga qaramasdan, qonimizga singan amri vojib degan tushunchani chetga surib qo'yib, qat'iyat bilan maktab bolalarini paxta yig'im terimida dalaga chiqarmaslikka qaror qildilar. Va mahalliy hokimliklarni ham shunga undadilar. Hozirgi zamonda ham hali oldimizda juda ko'plab siyosiy va iqtisodiy jihatdan tashqi va ichki tomondan tahdidlar, yechilishi zarur bo'lgan muammolar bor. Bizning rivojlanishimiz oson bo'lmaydi. Muhtaram prezidentimiz, biz avvalambor o'z kuchimizga ishonishimiz kerak. Bizga hech kim tashqaridan kelib muammolarimizni hal qilib bermaydi, deb to'g'ri fikrni bildirdilar. Yechilishi lozim bo'lgan eng dolzarb masalalardan avvalambor yoshlar sifatli ta'lim va to'g'ri tarbiya berishimiz, iqtisodiy jihatdan ommaviy ravishda yangi zamonaviy ish joylarini xususiy biznes orqali barpo etish va cho'l yerlarda 4 yil ishlagan inson sifatida o'ylaymanki, suv resurslaridan chuqur o'ylangan va uzoq muddatli oqilona foydalanish strategiyasi asosida amalga oshirilgan ishlar natijasigina davlatimiz va xalqimiz so'zsiz o'z maqsadu murodiga yetadi. Yuqorida aytilganidek, mavjud tashqi va ichki tahdidlar yengish uchun hammamiz nizo va davlatlardan yiroq bo'lib, prezidentimiz belgilagan strategiya va islohotlarni amalga oshirishda jipslashib, bir tanu jon bo'lib ishlashimiz kerak. O'zbekiston men uchun nima berdi degan savol o'rniga, kim qayerda ishlashidan qat'iy nazar, men O'zbekiston uchun nima qilmoqdaman degan savolni har kuni o'zimizga bersak, burchimizni adolatli bajarsak, farzandlarimiz va nabiralarimiz rivojlangan, hamma havas qiladigan davlatda yashaydi. Bunga hamma asos bor. Yurtboshimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev mustaqillikning 30 yillik bayram tantanalaridagi nutqlarida barchamizni oq yuvib, oq taragan ona xalqimiz omon bo'lsin. Yurtimizda yashayotgan har bir oila, har bir inson ezgu maqsadlarga yetsin. Mustaqilligimiz abadiy bo'lsin degan niyatni qildilar. O'ylaymanki, har bir O'zbekiston fuqarosi ushbu niyatlarga qo'shilib, amalga oshishini yaratgan Allohdan so'rab qoladi, deb so'zlarini yakunladi Rustam Azimov. Ma'lumot uchun, Rustam Azimov 2016-yilning 15-dekabr kuni Moliya vaziri lavozimidan bo'shatildi. Uning o'rnini esa 2011-2016-yillarda O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiyot vazirining birinchi o'rinbosari bo'lgan Botir Xo'jayev egalladi. Azimov 2017-yil 6-iyun kuni hukumatdagi barcha lavozimlardan ozod etilib, O'zbek Invest Export Import milliy sug'urta kompaniyasi bosh direktori etib tayinlangan. Ayni vaqtda ham u mazkur lavozimda ish olib bormoqda.